Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024-yil 7-aprel sanasi bilan biz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi Karvon mol bozorini narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Videolarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan mana shunday videolarni muntazam ravishda ko'rib boraverasizlar do'stlar. Videolarda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz. Hurmatli do'stlar, mana qo'zi qo'shqorlarga bir tomosha qilinglar qani. Orqalardan ko'rinishlari akalar mana. Qo'zi qo'shqorlar. Ana shu yerda 6 ta qo'zi qo'shqor bor ekan, 6tovi ham bo'yni uzun, qo'ychasi uzun, hissori akalar. Mana zo'rlari. Bular bahosi nech pul aytyapsiz? 4 4 milliondan aytilyapti. Bozor so'radimi? So'radi. Nech puldan so'rayapti? 3 tane, 2 tane. Cazman pul çıkarı soramadı mı hala? Cazman pul soruyor. Ne iş pul soruyor? Cazman pul çıkarı. 3 milyondan savdası bulup durdu. 3 milyondan savdası bulup durdu değil ki hankele. 7'lik. 97'lik. 677. 677. 66.00. 66.00'ya alakaya çıkıyor orası da. Kim ya? Mana shunday qo'zi qo'shqorlar kerak bo'lsa akalar. Qo'zimi bu? Choriga o'tganmi yo? Choriga o'tgan ekan qo'shqor zo'ri akalar mana. Buni bahosi nech pul aytyapsiz buni? 4 deyapsiz. 4 aytyapsiz. Bozorchi? Bozorchi 2 million 800 qilyapti. Bozor 2 million 800 ming so'm so'rab turibdi ekan. Aytilishi 4 million aytilyapti ekan. Qo'zi hali shakka o'tgan qo'shqor ekan mana. Orqalaridan ko'rinishlari akalar. Mana. Taklarni gumullatinglar qani biz qo'ldan kelgancha bozorda narxlarni ko'rsataveramiz. Qo'shqorlarning tangalari akalar mana har birimizga mana shunday qo'shqorlardan 50 tadan 100 tadan boqish nasib qilsin do'stlar. Laklarni gumullatinglar qani. Bular shakmi, chorimi? Shak, ha. Shak qo'shqorlar. Zo'r. Shak qo'shqorlarga bir baho berib qo'yaverasizlar endi. Har birimizga nasib qilsin. Akalar, bularni jivoy veslari 120, 130 shu atrofda kelib qoladi. Balandliklari ham shu 90 lar bor. Hammasi shak qo'shqorlar ekan, akalar, mana. Bahosi nech puldan aytyapsiz endi? 7 million so'mdan. 7.5 million so'mdan. 7.5 million so'mdan aytilyapti ekan bahosi. Bozor endi nech puldan so'rayapti? 22 milyon bu. 5 oğa 4 oğa neç pul? 22 milyonga bo'lmayapti. Ha. 4 ta qo'shqor bir joyga 22 million so'mga berilmayapti ekan akalar. 4 ta qo'shqor. Like'larni gumullatib qo'yaverasizlar. Qo'ldan kelgancha biz narx-navolarni ko'rsatib beryapmiz. Akalar, mana zo'rlari qassob akalarimiz uchun maxsus ko'rsatyapmiz. O'zi qo'shqorlarni mana zo'rlari akalar qop qora rangi ham qop qora. Zo'rlari mana bir tomosha qilib qo'yinglar qani. Mana. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi Karvon mol bozoridan mana qo'zi qo'shqorlarning zo'rlari akalar mana. Hammasi qo'zida bular aka? Qo'zi bular. Ha, bular bahosini nech pul aytyapsiz endi? 33 dan baho qo'yapsiz. 33 dan baho qo'yapsiz. 3 million 300 ming so'mdan baho qo'yilyapti ekan. Bozor nech puldan so'rayapti endi? Har xil so'rayapti. He, pul chiqarib so'ragandir-da. 27.28 so'rayapti. 27.28. 2 million 700 ming so'm, 2 million 800 ming so'mdan bozor mana pul chiqarib so'rab turibdi ekan, do'stlar. Qayerda qo'shqori bu? Kasbi Qamashini. Kasbi Qamashini qo'shqorlari. Zo'r. 99lik. 99lik. 724. 724. 58.11. 58 11 aytilgan nomerlarga akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa mana shunday qo'zi qo'shqorlar akalar. Mana kasbini qo'zi qo'shqorlari. Laklarni gumillatib tashlasanglar biz qo'ldan kelgancha ko'rsatib beraveramiz. Mana shu akalarimizga, dehqon akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Kasbini qo'zi qo'shqorlari ekan do'stlar. Bular qo'zimi aka bu? Endi shakka o'tyapti. Qo'zidan endi shakka o'tyapti ekan, qo'shqorlarda osha udarlari akalar. Mana. Holatlariga bir baho berib qo'yinglar. Mana bu yon boshlardan ko'rinishlari akalar, mana. Zo'r, 3 ta qo'shqor bor ekan, 3 ta qo'shqor ham osha udar. Mana. Bular endi bahosini nech pul aytyapsiz?
Ben 5'ten soruyorum ben. 5'ten ayeti yapsız. Ayetilişi. 10 yarım kılıp durup da. 3-10'u bir cöge. Sanayman de. 3-10'u bir cöge 10 milyon 500 bin son pul çıkarı sanayman deyip durup deyken bir iş mi yaptık? İyge bir mi yaptık? İyge bir mi yaptık? Ha, gelir buna. Zor, şak, koç, korlar. Bozoruz besin hake. Hali kuzu koç, kor dostlar. Kuzu koç, korlar gibi bir baho biriyle. Aşı zorlar hakeler. Bana. Balan balan. Hali bunu boğsa o cüde katta koç korup gitti hakeler. Bana. Bula boğası ne iç bilet yapsın? 3,5'dan. Bozor soru yaptım. Ha, 3,5'dan bozor soru yaptım ki hakeler bana. Bular kuzu mu şak mı? Bular kuzu hakeler. Hali kuzu şak utma gel. Hali şak utma gel. Kuzu koç korlar dostlar. Zorları udarları. 45 kilodan 5 kilo yaptım. 45 kilodan 5 kilo. 4 milyon 3 milyon, 3 milyon kaçada? 3 milyon 2 milyon 200 milyon. 4 milyon 3 milyon 200'den bozor sorab turibdi ekan akalar. Zor holatlari vashi qo'zi qo'shqorlar udarlar akalar. Qayerda qo'shqorlar aka? Kasbi. Kasbini qo'shqorlari. Layklarni gumillatib o'rasizlar endi. Kasbini qo'shqorlari ekan. 91lik 957 31 32. 91lik 957 31 32 ga akalarimizga aloqaga chiqib o'rasizlar. Kimga qiziq bo'lsa akalar. Ana, kuzu koşkorlar zorları. Bozoruz versin. Rumadi dostlar, bana kuzu koşkor hali şekke utma gen. Bana orkalardan kurmuşlar ağalar. Kuzu koşkor. Bana. Bunu bakasın ne iç bile eti yapsın şimdi? Bu bakasın 4 milyon. 4 milyon eti yapsın. Bozor 33 soru yaptı. Bozor 33-34 soru yaptı. 4 milyon baka eti yaptıyken, bozor 33-34 soru yaptıyken. Ağalar bana. Kuzu koşkor. Zor. İki oyam şak. İki oyam şak yutkan. Zor gap yok. Bular endi bahosini nech bilay deyapti? 2,4 yarimdan. 4 yarimdan 9 baho qo'yilyapti ekan. Bozor nech bildan so'rayapti? Bozor 8 yarim. 2,1 joyga. 2,1 joyga 8 yarim so'rayapti ekan bozor. Do'stlar, zo'r gap yo'q, bozoringizga bersin. Bu bular kuzumu bular bu ha? Kuzu. Hali şekli utmagan. Yok. Hali şekli utmagan ekan dostlar bana. Kuzu koşkorlar zorlar akalar bana. Hamması terilip çıraylı bulup durup da akalar. Bana. Orkalardan kurnuşlar bana. Hamması kuzu koşkor akan hali şekli utmagan ekan. Dekon akamız şunu dedi yaptı. Bunlar da şimdi boğazın ne bilet yapsın bu ha? Tur yarım. Tur yarım ne ayeti yapsız? Zor gabi yok. Şimdi bozor ne iş bildan soru yaptı? 3 milyon 800. 3 milyon 800'den. Bozor 3 milyon 800'den soru yaptı diye. Hangiler bana? Zor. Oğlatları ge, gap buluşu mümkünmez. Her birimiz ge, şimdi kuzu koşkorlardan 100 tadan bakış nasip kısın diye hangi like'lardı gün müllet atla dostlar. Zor. Kuzuçalardı maydaları bana. Dostlar? Bana. Birden şu bir aylıktan tortup ta bir 10 günlük 15 günlük kuzular. Hakeler hamması süt kuzular. Bular süt yemedi de bular. Sütke bakıladı bular. Bular da şimdi bakasın ne iş bile eti yapsak ya? 1 milyondan. 1 milyon sonuna ait ile yaptı. Şimdi bir cöyge ne iş bilden soradı bozor? 750'den. 750'den. Bir cöyge 750 minsimden bozor sorab durduyken dostlar. Hani kilo orasla indi, süt kozu kimye kireye bulsa karşını bozor ya keler. Ana. Zor, like'lardı gümrülat koyuyla kanı. Bunlar ne çöyleydi, ne çöylik geçer ki? Oldu, çöylik geçer ki, bir aylık. Ha, bir aylıkta 3 aylık geçer bugün kuzular. Bir aylıktan 3 aylık geçer bugün kuzular, hakeler bana. Ana. Hamuları 3 aylık, hamuları 1 aylık, hakeler bana. Kuşkorçalar da bunlar ha. Ula bahası neç bile eti yapsın? Kattadan 14'ten de yazdı. Baydan 1 milyondan de yazdı. Surxondaryo Bobato Okmaçı'dan kiyen oraları bile. Oraları da leğe koşun. Dur. Surxondaryo, Surxondaryo. Bobato Okmaçı. Bobato, Bobato'dan kiyen kuzular. Okmaçı. Hurmati dostlar, maydaları 1 milyondan eti yaptı. Yani kattaları neç bile eti yapsın? 14'ten eti yaptı. Yani bozor pul çıkar neç bile soru yaptı. Utu bir amzak ya. Buradan 12'den yaptı. 12'den. Ha, maydaları neç bile soru yaptı? Maydaları 800'den bulu yaptı iken. Dostlar. Aa, kattaları 1 milyon 200 bin sümden bulu yaptı. Bula ızı var mı yok? Var. Ha?
Xohlagan kitobni berasiz. 7 lik 695. 695. 60-60. 60-60ga akalarimizga aloqaga chiqinglar. Izzi bor ekan. 100 ta bor ekan, to'y beramiz deyshyapti. Kimga qiziq bo'lsa akalar, zo'r. Bozoringiz bersin. Sut berib boqiladi bularga hammasiga. Mana. Mana shu ukamni qo'zichasi ekan. Ey qara. Shu ukam ham katta yigitlar bo'lsin degan ko'kalarimiz layklarni gumillatlasa katta yaxshi insonlar bo'lsin. Zo'r, bular bahosi nech pul aytyapsiz, ukajon? Nech pulda aytyapsiz? 1 milliondan. Yigab yo'q, zo'r lekin. 1 milliondan aytilyapti ekan. Endi bozor nech pulda so'rayapti uka? Hozir har xil so'rayapti. Pul chiqarib nech pul beraman deyapti, jazman. Nech pul beraman deyapti ularga? 400, 500. Ha, 400 dan 500 dan. Zo'r gap yo'q. Ana 400 ming so'mdan 500 ming so'mdan bozorga beraman deb turibdi ekan mana shu ukamni qo'zilari ekan. Zo'r. Layklarni gumillatinglar. Ha. Alloh shu ukamiz layklarni gumillatavoringlar. Bozoringizni bersin ukajon. Qo'zilar mana. Qo'zilar zo'rlar. Qo'shqorchalarmi bular? Har qo'shqorcha. Hammasi qo'shqorchalar. Qo'shqorchalar ekan mana. Do'stlar mana. Hammasi yaxshi yaxshi qo'shqorchalar. Bular bahosi nech bilan aytyapsiz? 1.5 dan. Bozorchi. Bozor 12-12.5. Ha, bozor 12-12.5 dan so'rab turibdi ekan do'stlar. Qo'zilarni zo'rlari, layklarni gumillatinglar. 77 lik 0.28. 0.28 0.99. 0.99. Ha, shu kamiga aloqaga chiqinglar. Shu qo'zilarni izi bor ekan, xohlagancha topib beraman deyshyapti. Zo'r qo'shqorchilarmi? Urg'achimi yo? Erkak. 3 ta qo'shqorcha bor ekan, 3 ovi ham erkak ekan. Mana shu ukamni qo'zichalari ekan. Shu ukamga ham layklarni gumillatinglar, qo'zilariga ham. Shu ukamiz ham katta yigitlar bo'lsin, yaxshi insonlar bo'lsin degan akokalarimiz layklarni gumillatib tashlayverasizlar. Bular nech pul aytyapsiz? 1.5. 1.5 dan aytyapsiz. Gap yo'q, zo'r. Bozor nech puldan so'rayapti endi? Ha? Pul so'radimi yo'qmi? Biror nima so'radimi? Nech pul so'radi? Ha? Ha, 1.200.000 so'm, 1.100.000 so'mdan shu atrofda so'rab turibdi ekan mana. Boz ana bu yerda ham qo'zilar bor ekan mana, qo'zilar. Keldim endi aka. Keling, keling. Zo'rmisiz? Yaxshi. So'rashaylik endi bitta. Bu maydalar nech pul aytyapsiz? Maydalar 500 dan. 500 dan. Gap yo'q. Mayda qo'zilar mana 500 ming so'mdan qo'zilar akalar. Sut qo'zilar. Zo'r. Mayli, urg'ach. Mana 700 dedim. Ana. Kattalar nech pulda aytyapsiz? Kattalar 12 dan deyapti. Kattalar 12 dan bo'layapti ekan. Do'stlar, maydalar 500 dan bo'layapti ekan. Endi maydalarni nech puldan so'rayapti bozor? 400 dan. 400 dan. Kattalarninchi? 1 milliondan. 1 milliondan kattalarni so'rab turibdi ekan. Zo'r gap yo'q. Qayerda qo'zilar bu? Gisari. Ha. Qayerga qaraydi u? Surxondaryoniki. Surxondaryoni qo'zilari. Zo'r. 91 lik. 211-68-71. 211-68-71ga akamizga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Izi bor deydi. Zakaz qilaverasizlar. 500 ta qo'zi bor ekan akalar. Mana xuddi shunday qo'zilar. Arzon bo'lib qoldi. Bozoringizni bersin. Mayli. Bular necha oylik qo'zilar bu? 3 oylik qo'zilar. 3 oylik qo'shqorchilar. Hammasi qo'shqorchilar. Hammasi qo'shqorchilar, 3 oylik qo'zilar ekan akalar mana. Holatlari mana. Hammasi yaxshi yaxshi qo'zilar. Bularni endi bahosini nech pul aytdi? 1.5 baho qo'yyapmiz. 1.5 dan baho qo'yyapsiz. Bozorchi. 12-12.5. Bozor 12. 14 ham so'rayapti. Ha. Terib olaman desa 14. 12-12.5 shu atrofda bahosi. Zo'r gap yo'q. Narxlar bilan tanishib olaverasizlar akalar. Biz qo'ldan kelgancha mana shu bozor narxlarini ko'rsatib beryapmiz. Qayerda qo'zilari? Qamash, Oqrobod. Qamashi Oqrobod qo'zilari ekan. 93 lik. 422. 82-03. 82-03 ga akalarimizga aloqaga chiqinglar. Qamashi Oqrobod qo'zilari ekan. Zakaz qilaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa akalar? Zo'r, bozoringiz bersin. Chep keting. Sog' bo'lasiz. Mana shu dehqon bo'g'amizga aloqaga chiqaverasizlar. Shu dehqon bo'g'amizni o'zlari. Qo'shqorchilarmi bular? 4 ovi ham qo'shqarmi? Ha, bittasi urg'achi. 3 tasi qo'chqor. Zo'r. Ukamni qo'shqorchalari ekan. Mana bu yoqqa qarang. Ana shu ukamiz ham katta yigitlar bo'lsin, do'stlar. Qo'shqorchilarga bir baho berib qo'yaverasizlar mana. Bularni endi ukajon bahosini nech puldan aytyapsiz? Ha?
13'ten. 1 milyon 300 bin simden ayetli yaptıyken. Bozor ne iş bildin soru yaptı hocam? Bozor ne iş bildin soru yaptı şimdi? Hal soru geldi. Bu kuzular ne iş bildin ayeti yaptı bu hasını? 800'den. Gabi yok zor. Kamu bor diye şey yaptı. Bana 800'den ayetli yaptıyken. Kuş korçalar. Dostlar bana. Endi bozor nechi puldan so'rayapti? Bozor har 600, 700. 600, 650, 700 shu atrofda so'rabdi. 95lik, 95lik 773 1402. 1402 ga akalarimizga aloqaga chiqinglar. Xuddi shunday qo'zichalar kimga kerak bo'lsa, mana 700 ming so'mdan 650 ming so'mdan mana shunday qo'zichalarni to'yib beramiz deyshyapti akalarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Bular necha oylik qo'zlar bu? Bunlar 2 aylık daşınızdır. 700 bin soru adı, 1 milyon 700 den 1 milyon 200 bin isim 2 an soru adı. İrkek mi? 2 ayım irkek. 2 ayım irkek hem bana. Bozo soru adı. Uzun ne iş bile eti yapsın? 900'den siz 900'den birin diye yapsınız. Bozo bana akılarımız 700'den soru adı tuttukken. Koç korçalar bana. Zor abi yok. Bunlar ne iş bile eti yapsın bu hasıl? Bu arada 2 anı 13 yarım soru yaptı. 2 anı 13 yarım. Zor 650'den. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxlar bilan tanish olib o'rasizlar. Mana bo'lib turgan savdo akalar. Ana. Savdo bo'lib turibdi akalar. Ana. 700 ming so'mdan yana ikkita qo'zi. Ana. 1 million 400 ming so'mga savdo bo'lib turibdi do'stlar. Zo'r. Hurmatli do'stlar, egiz bolali qo'y. Bolacha bolachalari vashi udar ekan akalar mana. Mana bittasi shokolad. Bittasi marmelad deydi-ku. Mana holatlari zo'r. Egiz tuqqan ekan jonivor. Qo'yam. Men nechinchi bolasi bu abi? Birinchi bolasi. Gap yo'q, birinchi bolasi ekan. Yosh qo'y ekan-da. Bahosi nech pul aytilyapti? 5.5 million so'm aytilyapti. Bozor nech pulda so'rayapti endi? Bozor 4 million 300, 4 million 400 so'rayapti. Bozor 4 million 300, 4 million 400 so'rabdi. Egiz bolali qo'y, akalar mana. Bu qo'zilar necha oylik qo'zilar aka? 4 oylik. 4 oylik qo'zilar. Zo'r gap yo'q. Qo'shqorchalar da bular. Bari qo'shqor, 4 oylik qo'shqorchalar akalar. Bir e'tibor beringlar mana holatlariga. Hammasi zo'r bo'lib, chiroyli bo'lib turibdi mana. Mana xohlasangiz kashdan, xohlasangiz qorasi bor. Hammasi bo'yni uzun, poychasi uzun. Soru koydu bolalar akalar bana. Bula bahası ne istiyle eti yapsın? Ben bir cöge 23'ten. Bir cöge 23'ten eti yapsız. Bozor bir cöge ne istiyle soru yapsın? 870'ten. 1 milyon 870 bin sonundan. 1 milyon 870 bin sonundan bozor sorap durup deyken dostlar. Zor gabi yok. Hayırlı kozular. Hayırlı kozular. Surhandaryo'nun kozuları. Bana. Bana. Qo'shqorchilarga bir baho berib qo'yaverasizlar endi mana. Qo'shqorchilar zo'rlar akalar mana. Like'larni gumillatib qo'yaverasizlar endi. Qo'ldan yancha narxlarni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana. 97lik. 97lik. 519. 519. 8550. 8550 ga akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga mana shunday yaxshi-yaxshi qo'zilar kerak bo'lsa? Surxondaryoning qo'zilari. Ko'pi kashdan ekan, qoralari ham bor ekan akalar, mana zo'rlari akalar. Mana. Dummalari tikka dumma. Qulog'i butunmi deyman? Bular bahosini nech pulda aytayapsiz? Bularga 2.5 dan baho qo'yamiz. 2.5 dan baho qo'yapsiz, bozorchi. Realni nech pulda so'rayapsiz? 2 million 19 xalqni so'rayapti. 19, 1 million 900 ming so'mdan 2 milliongacha bozor so'rab turibdi ekan do'stlar. Mana. Qo'zilarni, qo'shqorchilarni, zo'rlari, kattalarida 91lik. 91lik. 221. 221. 97.08. 97.08 ga akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa. Bu aka bular bahosini necha puldan aytyapsiz? Bahosini aka 2.5'dan deyapti. 2.5'dan aytyapsiz. Gapi yo'q zo'r. Qarang, bozor realni necha puldan so'rayapti? Realni. 19.5'dan so'rayapti. 19.5'dan. 1.1'dan bo'lsa olib keting deyapti. 1 million 950 ming so'mdan realni bozor so'rab turibdi ekan. 2 million 100 mingdan bo'lsa sotamiz deb turibdi ekan egalari. Mana. Hammasi katta-katta qo'zilar. Zo'r.
Ana qo'sh qorchalar. Maydasini ham ko'ringlar. Ana pastini ham bir ko'ring. Eng maydasi mana shunday ekan, akalar. Eng maydasi 8lik. 88 lik. 678. 678. 54 44. 54 44 ga akalarimizga aloqa chiqarasizlar, do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa. Zo'r, bozoringiz bersin. Kichkinaroq sifatlilaridan ham bor, 1.5, 1.5. Bozoringiz shunday ishlaydi, kichkinaroq. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Ana bu yerda ham qo'zilar bor ekan, akalar. Maydaroqlari, akalar. Qo'zi bozorda yuribmiz, akalar. Mana maydaroqlari. Mana qo'zilar, zo'rlar, akalar, mana. Uchta sotildi. Ana uchta sotildimi? Nech puldan sotildi bu uchtasi? 1.530 dan. Siz oldingizmi, aka? Kim oldi? Sizmi? Bova oldilar. Siz oldingizmi, bova? Assalomu alaykum. Marhaba, pulchangizni. Siz oldingizmi? Ha. Nech puldan oldingiz, bova? Realni ayting. Bitta reklama qilgan mana. Nech puldan oldingiz ana shu uchtasini? Uchovi 4.600 bo'ldi. 4.600 uchovi. Uchta qo'zi 4.600 ga mana baraka bo'pti, akalar. Sotilgan joydan, baraka bo'lgan joydan ko'rsatyapmiz, akalar, mana. Mana pullar sanalyapti, akalar. Ha, shu 3 ta qo'chqorchalar-da bular. Qo'chqor, bari qo'chqor bular. Ha, 3 ta qo'chqorcha mana 4.600 ga olindi, akalar. Sotilgan, sotib olingan, baraka bo'lgan joydan ko'rsatyapmiz, realni. Zo'r. Barakasi ichida bo'lsin, bu. Ha, ha. 5 millionlik qo'chqor bo'lsin. Ha, ha. Zo'r. Men qarang, bular qolganlar nech pulda aytyas bahosini? Qolganlar moliga qarab aka, maydasi maydaroq, kattasi kattaroq aka. Endi bir joyga nech puldan so'rayapti, real? Bir joyda 12.5 so'radi aka. Bir joyda 12.5 dan so'rab turibdi. Zo'r gap yo'q. 1 million 250 ming so'mdan bir joyga so'rab turibdi ekan, 13.5 dan bo'lsa beraman deb turibdi ekan. Zo'r. Qayerda qo'zilar aka? Dehqonobod qo'zi. Dehqonobod qo'zilar. 90 lik 879. 879 4597. 4597 ga ana shu akalarimizga aloqaga chiqarasizlar. Kimga qo'zilarni zo'rlari, arzonlari kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar, do'stlar. Holatlarni mana. Xohlagan razmeringizdan, xohlagan turingizdan, xohlasangiz bo'yni uzun, hissori, xohlasangiz kashdan, xohlasangiz qora, xohlaganingizdan bor, akalar. Ana shu yerda qo'zilarni udarlari chiqibdi, akalar. Bular endi necha oylikdan necha oylikgacha? Bular 3 oylikdan 4 oylik, 5 oylik. Ha, 3 oylikdan 4 oylik, 5 oylikgacha bo'lgan qo'chqorchalar-da bular. Shular shunday. Hammas qo'chqorchalar. Bular endi bahosini necha puldan aytyapti? Bahosini 1 joyga 18 dan. 1 joyga 18 dan aytilishi. Aytilishi. Ha, bozor endi realni necha puldan so'rayapti? Realni esa 15 dan chekin o'tib edi. Ha, 15 dan chekin o'tib edi. 1.5 million so'mdan chekin o'tib egin deb turibdi ekan, do'stlar. Qo'chqorlar, zo'rlar, akalar, mana. Mana. Xohlagancha, xohlaganda qo'zilar bor, akalar. 91 lik. 467. 467. 73. 73. 90. 90 ga ana shu akalarimizga aloqaga chiqarasizlar, do'stlar. Kimga qo'zilarni sifati kerak bo'lsa, udari, shokoladlari kerak bo'lsa, ana shu nomerlarga aloqaga chiqarasizlar, do'stlar. Layklarni gumillatib qo'yasizlar. Qo'zilar zo'rlari mana. Bular sar maydaroqlari, akalar, mana. Mana. Maydaroqlari. Xohlagan razmerda bor. Bular bahosini nech puldan aytyapsiz, ukajon? 18 dan, aka. 18 dan. Gap yo'q. Bozor nech puldan so'rayapti, bozor? 14 dan bilyapti. Bozor 14 dan. Bozor 1.400 dan so'rayapti ekan. Aytilishi, tagi, tagi. Aytilishi 18 dan aytilyapti ekan, do'stlar, mana. Zo'r. Holatlari zo'r. Qayerda qo'zilari bu endi, aka? Qayerda? Dehqonobod qo'zilari. Zo'r gap yo'q. 99lik. 99lik. 578. 578. 0299. 0299 ga. Og'abek. Ismingiz nima? Og'abek. Og'abek. Og'abek ukamizga aloqaga chiqarasizlar, do'stlar. Kimga qo'zi kerak bo'lsa, do'stlar. Mana. Sal kelishtirib narxlarini ham bir yengil yo'lida qilib berasiz-da endi. Albatta aka. Telefon qilsa. Zo'r. Televizordan ko'raman, o'zingizni biror marta ko'rganman. Ha, nech puldan so'rayapsiz bularni? 15. 15 dan so'rayapsiz. Egalar nech puldan aytyapti? 18 deyapti. 18 aytyapti. Do'stlar, bo'lib turgan savdosi, akalar, mana. Bo'lib turgan savdosi. 15 dan so'rab turibdi, egalar 18 dan deb turibdi ekan, do'stlar. Mana. Qo'zilar, zo'rlari mana. Holatlariga bir e'tibor beraverasizlar mana.
Ana. Qo'shqorchalar. Ana yerda nechta qo'shqor bor ekan bu yerda? Bu yerda obshi nechta qo'shqor bor? 12 ta urg'asi va qolgan bari qo'shqor 80 ta. Ha, 80 bosh quzi bor ekan. 80 bosh. 12 boshi urg'ashi ekan. Qolgan hammasi qo'shqorcha ekan, akalar. Mana. Mana. Mana qo'shqorchalar. Holatlariga bir tomosha qilib qo'yaverasizlar endi bularni. Har xilidan bor. Xohlasangiz kichkinasi, xohlasangiz kattasi, xohlagan razmer, xohlagan razmeringizdan bor. Mana. 1,5 million so'mdan so'rab turibdi ekan. 1 million 800 dan aytib turibdi ekan egalari. 99 lik 640 0114 0114 ga akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa akalar. Mana. Like-larni gummulatib qo'ysanglar, biz qo'ldan kelgancha bozorda narxlarni ko'rsatib beraveramiz akalar. Qayerda qo'zilar aka bular? Ha? Qamashini aka. Qamashini qo'zilari. Zo'r qamashini qo'zilari ekan akalar. Bularning bahosi nech pul aytayapsiz? 1,300 dan deyapman. 1,300 dan aytayapsiz, aytilishi. Iya. Bozor nech puldan so'rayapsiz? Bozor nima qilib so'ramayapti? Ha? So'ramayapti. Bitta mana qo'zichani 1 bar 1,5 o'tib so'ragandirda bari. 1,100 dan so'radi. 1,100. Ha. Bittasini 1,100 so'rayapti. Bu hammasi ona bo'ladimi bular? Ha, nechinchi qo'ringa tuqqan endi bular? Aka 2-3. 2-3 tuqqan qo'ylar. Zo'r gap yo'q. 2-3 tuqqan qo'ylar. Endi bahosini nech pul aytyapsiz? Bahosini 3,5. 23,5 ga bir joyga berilmayapti aka. Ha, 2,300 ming so'mdan. Nechi bosh bor ekan? 10 bosh. 10 bosh ona bola qo'y 2,300 ming so'mdan bir joyga berilmayapti ekan. O'zingiz nech pul baho qo'yapsiz? 3,5 dan baho qo'yilyapti ekan. Teskan. Ana, ona bola qo'ylar. Shodiy Botir kanali. Yo, nechi bosh qo'y bor bu yerda? 33 bosh ona bola qo'y bor ekan. Nechinchi qoringa tuqqan bu qo'ylar? 3-chi qor. 3-chi qoringa tuqqan. Ha, 3ta tuqqan, 2ta tuqqan qo'ylar da, to'g'rimi? 2 tuqqan, 3 tuqqan qo'ylar ekan, akalar. Mana ona bola qo'ylar. 33 bosh olib chiqishibdi. 3 milliondan baho aytilyapti ekan, akalar. 3 million so'mdan aytilishi ekan. Bozor realni nech puldan so'rayapti? 2,5 dan bozor so'rab turibdi ekan. 2,5 million so'mdan bozor so'rab turibdi ekan, akalar mana. 94 lik 522 522 2198 2198 ga 2198 ga shu aytilgan nomerlarga aloqaga chiqsanglar 100 bosh bor ekan. Akalarimizga aloqaga chiqib kimga qiziq bo'lsa sotib olaverasizlar akalar. Ularni bahosi nech puldan aytyapsiz? Bular 2,400 dan hammasi. Ha, 2,400 dan aytilishi. Ha, aytilishi. Sotilishi 2,200, 2,300. Bozor nech puldan so'rayapti? Realni. 2,000,000 dan so'rayapti. Ha. Bozor 2,000,000 dan so'rab turibdi ekan akalar. Aytilishi 2,400 bo'layapti ekan. 2,000,000 so'radi, bermadi. Ha, 2,000,000 dan bozor so'rayapti ekan, berishmayapti ekan, xullas. Do'stlar, ana narx-navo bilan tanisha olaverasizlar akalar. Mana realni bo'lib turgan narxlarni ko'rsatyapmiz. Arab qo'chqorlar. Do'stlar, 2 millionga biron nima qo'ssa deydi, beraveraman deydi. Ularni ona bolalar nech pul aytyapsiz bahosi? Ona bolalar 13 dan deyapmiz. 13 dan bozorchi. Bozor 1 million 11 dan so'rayapti. Ha, 1 million so'mdan, 1 million 100 ming so'mdan so'rab turibdi ekan akalar. 97 lik 802 52 25 ga akalarimizga kimga echki kerak bo'lsa, ona bola echki kerakmi, taka kerakmi, sarka kerakmi? Ana akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Mana kal echkilar, egiz tuqqanda bular hammasi. Hammasi egiz tuqqan ekan kal echkilar. Ko'p akalarimiz kal echkilarni so'raydi. Qo'ylarni shohlamasin deb. Bularni menga qarang, bular bahosi nech bilan aytyapsiz? 1,300 dan aytyapsiz. Bozorchi bozor. Bozor 800. Bozor 800 dan so'rayapti.